Bugun Jarqo'rg'on tumanida ijtimoiy-iqtisodiy islohotlarning borishi, davlat dasturlarining ijrosi, kambag'allikdan farovonlik sari dasturi doirasida olib borilayotgan ishlar yuzasidan savollar, takliflar, murojaatlar bo'ladigan bo'lsa, ekranlaringizda namoyish etib borilayotgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram raqamimizga yozma ko'rinishda murojaatlarni yo'llash imkoniyatiga egasiz. Elmurod Ro'zimurodovich, keling dastlab bugungi kunda tumanda joriy yilning o'tgan davri mobaynida olib borilgan ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish borasidagi ishlar, kelgusidagi vazifalar xususida qisqacha to'xtalib o'tsangiz, marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, vohamiz ahli. Bugun sizlar bilan Jarqo'rg'on tumanida iqtisodiy ijtimoiy rivojlantirish borasida amalga oshirilgan ishlar, mavjud muammolar, kelgusida amalga oshirilishi belgilangan ishlar bo'yicha ochiq muloqotda uchrashib turganimizdan xursandmiz. Bugungi ochiq muloqotda tumanimizdagi fuqarolar murojaatlarini hal etishga mas'ul bo'lgan barcha mas'ul tashkilotlar ishtirok etmoqda. Bugungi uchrashuvda kelib tushgan murojaatlar o'rganilgan muammolarni kelgusida bartaraf qilish bo'yicha zarur choralar ko'ramiz. Ruxsatlaringiz bilan o'tgan 4 oy davomida amalga oshirilgan ishlar to'g'risida qisqacha hisobot bersam. Aholining murojaatlari bilan ishlash borasida joriy yilning o'tgan 4 oy davomida 2400 dan ortiq murojaatlar kelib tushgan. Shundan 35% ijobiy hal etib berilgan bo'lsa, 65% tushuntirish ishlari va amalga oshirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Murojaatlar soni o'tgan yilga nisbatan solishtirganimizda, o'tgan yilga nisbatan murojaatlar soni joriy yilda 35% kamayishiga erishildi. Bu degani shu bilan birgalikda aholi murojaatlarini hal etish bo'yicha tuman hokimi tomonidan har juma kuni fuqarolar qabuli o'tkazib kelinyapti muntazam ravishda. Ushbu fuqarolar qabulida ham har haftada 50 ta 60 ta murojaatlar qabul qilinib, uni ijrosini ta'minlash bo'yicha zarur choralar ko'rib borilmoqda. Kelib tushgan murojaatlarni ayrimlari moliyaviy imkoniyatlar sababli va boshqa sabablarga ko'ra hal etilmagan masalalarimiz bor oldimizda. Albatta barcha murojaatlar o'zimda nazoratimda olib qo'yganman. Imkon qadar imkoniyatni topib, o'sha hal etilmagan muammolarni ham, masalalarni ham hal etish choralarini ko'rib bormoqdamiz. Suv ta'minotini yaxshilash bo'yicha joriy yilning o'tgan davrida 2 kilometr suv tarmoqlari tortildi. Yangi bitta suv minorasi o'rnatildi. 7 ta suv nasoslari yaroqsiz holatda kelib qolgan suv nasoslarini yangilash hisobiga 702 ta xonadonning suv ta'minotini yaxshilash ishlari olib borildi. Elektr energiya ta'minotini yaxshilash bo'yicha 9 ta mahallada 9 ta transformator o'rnatildi. 10 ta mahallada 230 dona temir beton ustunlarni o'rnatdik. 704 km elektr tarmoqlari tortilib, 27 ta transformatorlar mukammal ta'mirlandi. Buni hisobiga 5,5 million ortiq aholini elektr energiya ta'minoti yaxshilandi. Bundan tashqari tumanda eng og'ir bo'lgan 5 ta mahallani tanlab olib, ushbu mahallada bugungi kunda o'sha elektr ta'minotini to'liq bartaraf qilish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Bu mahallalarda 4,5 km elektr tarmoqlari tortiladi, 7 ta yangi transformator o'rnatiladi va 1200 ta temir beton ustunlari yaroqsiz holatga kelib qolgan yangisiga almashtirish hisobida shu joriy yilni birinchi yarim yilligida shu 5 ta mahallani to'liq elektr energiya bilan bog'liq muammosi hal etiladi. Ichki yo'llarni ta'minlash bo'yicha ham tumanda juda katta ko'lamda ishlar olib borilmoqda. Buni xalqimiz ko'rib turibdi. Xususan M41 xalqaro avtomobil yo'lida 10 km yo'llarimiz yaroqsiz holatga kelib qolgan edi. To'liq ta'mirlanib, aholini transportlarda yaxshi harakatlanish uchun sharoit yaratib berildi. Bundan tashqari 27 km ichki yo'llarimiz asfalt qilindi va 35 km tuproq yo'llar toshlandi. Ijtimoiy soha bo'yicha ham maktab, bog'chalarda va tibbiyot muassasalarini ta'mirlash bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Yil yakuni bilan o'sha yaroqsiz holatga kelib qolgan 3 ta bog'cha, 5 ta maktab va bitta tibbiyot muassasalarimiz to'liq ta'mirdan chiqarilib, aholi uchun qulay sharoitlar yaratiladi. Hurmatli fuqarolar, umuman olganda oldimizda amalga oshirishimiz lozim bo'lgan vazifalarimiz ko'p. Fuqarolar murojaati bo'yicha ham hal etilmasdan turgan muammolarimiz ham bor. Yuqorida aytib o'tganimizdek, ichki imkoniyatlarni ishga solish orqali imkoniyatni topib, mazkur muammolarni bosqichma-bosqich hal etish choralarini ko'ramiz. Endi oldimizda bu yil yakunigacha katta maqsad olganmiz.
150 kilometrdan oshiq tuproq yo'llarimiz bor. Xudo xolasa to'liq toshlash ishlarini olib boramiz. Bundan tashqari hozir 27 kilometr asfalt qilgan bo'lsak, 50 kilometr yana asfalt ishlarini olib boramiz. Shu 5 ta og'ir mahallalarni davlat dasturi asosida elektr ta'minotini yaxshilayapmiz. O'zimizning ichki imkoniyatlarimiz hisobida elektr bilan bog'liq masalalarda ham 80-90%, endi 100% reja qilganmiz. Imkon qadar eng og'ir joylarni stalva bilan bog'liq, elektr tarmoqlari bilan bog'liq masalalarni hal qilish choralarini ko'ramiz. Rahmat, Elmurod Ro'zimurodov. Albatta, rejalashtirilgan ishlar, amalga oshirilgan ishlar haqida ko'rsatuv jarayonida o'sha Jarqo'rg'on tumanida istiqomat qiluvchi vohadoshlarimizdan kelib tushgan savollarga javob berish asnosida yana o'zingiz yoki mas'ullar to'ldirib o'tishardi. Bizda esa ko'rsatuv boshlangunga qadar tuman aholisidan kelib tushgan savollar bor. Shu savollarni e'tiborlaringizga havola etsam va mas'ullar tegishligicha iltimos qilardik, aniq qisqa lo'nda javob bersak. Jarqo'rg'on tumani Surxon sohili mahallasidan Nigora Bakirovaning savollari: mahalladan 8-aprel kuni 17 millionlik kredit chiqarib olgan edim. Mikrokredit bankka tegishli bo'lgan kartaga tashlab bergan edi. Bozordan 2 million so'm yechib oldim. Oradan 5 daqiqa o'tar-o'tmas kartamdagi barcha pullar 15 millionni yechib olishdi. Nima qilishimni bilmayapman. Tuman mas'ullariga murojaat qilyapman, natija bo'lmayapti. Iltimos yordam beringlar debdi. Marhamat. Mazkur savolga tumanimiz ichki ishlar bo'limining boshlig'ining o'rinbosari qatnashyapti, javob beradi. O'tirib, o'zingiz tanishtirib javob berasiz. Assalomu alaykum. Avvalambor murojaatchi opamizni murojaatini eshitdik. Bu holat bo'yicha hozirgi kunda kiberjinoyatchilik bo'yicha savol bo'lyapti. Sizning murojaatingizni biz qayd qilib oldik. Bu bo'yicha sizga qo'shimcha ravishda aniq ma'lumotlar beramiz. Hozirgi kunda murojaat qilgan bo'lsangiz, aniq qaysi bir xodim bu bo'yicha surishtiruv olib boryapti, qaysi bir xodimda jarayonda ekanligini aniqlab sizga qo'shimcha ravishda axborot beramiz. Deylik, mana hozir mana to'xtalib o'tdik. Hozir hokimimiz Elmurod Ro'zimurodov to'xtaldilar. O'sha joriy yilning o'tgan 4 oy davomida qilingan ishlar, amalga oshirilgan ishlar haqida. Bugun aynan o'sha to'g'ri ta'kidladingiz, kiberjinoyatchilik bugun ko'p turli shakllarda namoyon bo'lyapti va rivojlanib kelayotgan bir jinoyat, yangi jinoyat turlaridan deb aytishimiz mumkin. Shu borada shunday murojaatlar bizda asos bormi? Joriy yilning o'tgan 4 oy davomida nechta shunaqa murojaatlar bo'ldi? Ularga bugun ijobiy yechim topib jinoyatchilar aniqlash imkoni bo'lyaptimi yo'qmi o'zi bizda bugun? Xuddi shu mazmunda bo'lgan murojaatlar bo'yicha 2025-yil 4 oy davomida 170 ta jinoyat ishlari qo'zg'atilgan. Shu munosabat bilan bu o'ziga xos murakkablik ega. Shuning uchun 2025-yil 5-may kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidentining bu to'g'risida qarori chiqib, bizning ichki ishlar tizimida kiberjinoyatchilikka qarshi kurashish bo'yicha yangi bir tuzilma tashkil bo'ldi. O'sha qaror bo'yicha endi o'zimizning ichki ishlar vazirligining me'yoriy buyruqlari chiqib, hammasi bo'yicha to'liq ishlar olib boriladi bundan buyon. Hozir ta'kidladingiz, o'sha qaror bejizga qabul qilinmadi va bejizga mana shu alohida bir tuzilma tashkil etilmayapti-da shu yo'nalishda ishlash uchun. Chunki tan olishimiz kerak, bugun bu kabi jinoyatlarni ochish o'ta murakkab. Birinchidan bu borada bizda o'sha hali viloyatimizda, nafaqat viloyatimizda, respublikada aytishimiz mumkin, yetarli darajada mutaxassislarimiz hali yetarli deb ayta olmaymiz. Ayniqsa kiberjinoyatchilikka qarshi kurash uchun. Shu jarayonda fuqarolar nima qilish kerak? Eslatib o'taylik. O'sha nima qilsak, bugun o'sha kiberjinoyatchilarni bir tuzog'iga ilinib qolmaymiz. Bu jarayonda to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Mana o'tgan 2024-yilda hisobga oladigan bo'lsak, kiberjinoyatchilik bo'yicha mana shu 4 oy davomida, 24-yil 4 oy davomida 2 ta jinoyatchi qo'zg'atilgan. Bu yil 2025-yil 4 oy davomida 170 ta jinoyatchi qo'zg'atilgan. Bu hali hammasi emas. Oradan murojaat qilmagan fuqarolar bo'lishi mumkin. Qanaqadir kam summa yechilgan bo'lsa, bu bo'yicha ayrim fuqarolarimiz bor. Masalan, murojaat qilishda o'ziga ep ko'rmaydi. Unday fuqarolar bo'lishi mumkin. 170 ta hali bu bizga murojaat qilingani, bizlar shu jinoyatchi qo'zg'atgan holatlarimiz. Buni oldini olish uchun doimiy ravishda bizda mahallalarda profilaktika inspektorlarimiz bor. Shu yo'nalishda
boshqa tezkor xodimlarimiz bor. Hammasi aholi bilan targ'ibot, tashviqot ishlari olib borilyapti. Maktablarda olib borilyapti. Bozorlarda olib borilyapti. Afishalar chiqarilgan. Telegram kanallarda olib borilyapti. Eng nimasi Telegram kanallar orqali bugungi kunda har xil endi oxirgi ommalashgani APK faylda keladi. Lotincha yoziladi. APK faylda keladi. O'sha faylda yoziladi. Misol uchun aytish mumkin, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan kam ta'minlangan oilalarga 500 ming so'm miqdorida pul mablag'lar berilyapti. Yana qanaqadir lotereya o'yinlarini aytish mumkin. O'sha davrda sodda fuqarolarimiz o'sha APK faylda ustiga o'zini munosabatini bildirib bosib qo'yadi. Shu bosish davomida barcha o'sha Telegramga ulangan, kartasiga ulangan, telefoniga ulangan barcha ma'lumotlar o'sha firibgarlar, kiberjinoyatchilar o'shalarning qo'liga borib tushadi. Ular shuning orqasidan fuqarolarning pul mablag'larini yechib olib ketish holatlari kuzatilyapti. Shuning uchun har qanday ilovalarga ular like bosadi yo APK fayllar bosmasi kerak. Chiqish mumkin. Ushbu videodagi sizga o'xshayapti, sizmisiz degan holatlar ham kelyapti. O'sha holatda bo'lsa-da ochib qaraydi boshqa narsa. Lekin shu jarayonda firibgarlar, o'sha kiberjinoyatchilar o'sha fuqaroning barcha ma'lumotlarini o'ziga o'tkazib olyapti. Albatta shaxsiy ma'lumotlarni oshkor qilmaslik, bundan tashqari o'sha azaldan xalqimizda ajoyib naql bor. Tekin xo'rak faqat tuzoqda bo'ladi degan. Albatta bu taraf yana bir tomoni bor. O'sha biz bugun uyda o'tirib falon so'm topishingiz mumkin, oyda bir kunda falon so'm topishingiz mumkin degan mana shunaqa fayllar albatta shubhali ko'ringan narsaga baribir ehtiyot bo'lishimiz kerak. Chunki ta'kidlaganingizdek bu jarayondagi bugun Bejizga aytmadik, jinoyatlarni tezkorlik bilan aniqlash, jinoyatlarni jazolash hozir oson bo'layotgani yo'qda tan olib aytishimiz kerak. Oson ham emas, chunki ular albatta bugun o'sha globallashuv davri, axborot texnologiyalarini rivojlangan bir davrida. Yana navbatdagi savolimiz Navruz mahallasi yashovchi Dilmurod Quvvatovdan kelibdi. Uyimga gaz ta'minotiga o'rnatilgan gaz hisoblagich uskunasi Bilingaz dasturiga 2024-yil 9-avgust kunidan aloqa bermaganligi uchun mahalla gazchisi tomonidan gaz hisoblagich uskunasi UPS va SIM karta qo'yilgan va onlayn boshqaruv tizimiga planshet yordamida aloqaga chiqarilganda 4 million so'm qarzdorlik kelib chiqqan. Shu qarzdorlikni bekor qilishda amaliy yordam so'rayman debdilar. Marhamat. Bu fuqaromizning xonadoniga o'rnatilgan gaz hisoblagichidagi turgan SIM kartasi bilan batareyasi o'tirib qolish oqibatida gaz iste'mol qilib turgan. Gaz iste'mol qilib turgandan keyin xonadonga borib bir necha marta yuborganmiz biz. Topilmagan xonadondan fuqaro. Keyin uyda topilgandan keyin aloqaga chiqarganmiz. Miyasida turgan gaz to'g'ri bazaga yo'naltirilgandan keyin avtomatik qarz hisoblangan u. U o'zining yoqqan gazi to'lashi zarur fuqaromiz. Rahmat. Mana shunaqa jarayonda fuqaro ta'minotchi korxonani xabardor qilish kerakmi yoki ta'minotchi korxona fuqaronimi? Ta'minotchi korxona bizga xabar beradi bazamiz. Mana shu xonadonda ishlamayapti. Falonchi hisoblagich aloqa bermayapti. Biz uning xonadoniga boramiz. Xonadonda topilmagandan keyin qish mavsumida ko'p iste'mol qilingan hisobiga qarzdorlik chiqqan. Tushunarli, rahmat. Gulhovuz mahallasida yashovchi Jo'rayev Farhoddan Jarqo'rg'on tuman tibbiyot birlashmasiga 3 yildan buyon viloyat shifoxonasida davolanish uchun order masalasida qilayotgan murojaatim ijobiy hal etilmayapti. Order olishda amaliy yordam so'rayman dedilar. Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchi, hurmatli teletomoshabinlar. Bu fuqaroni o'zim yozib oldim. Dushanba kuni ish kuni boshlangandan borib xabar olib, o'sha navbatga qo'yilgan bo'lishi mumkin. Navbatni tezlashtirib harakat qilamiz. Rahmat. Surxon sohili mahallasi yashovchi Hamrayeva Xadichaxona nima kelibdi? Telegram orqali kelgan bo'lam. Assalomu alaykum, hurmatli Jarqo'rg'on tuman hokimi Elmurod Avazov, siz Jarqo'rg'on tumanida hokimlik lavozimini bajarib kelayotganingizda juda ko'plab ijobiy ishlar amalga oshirilmoqda. Buning uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman deganlar va minnatdorchilik maktublarini yo'llaganlar. Hurmatli ko'rsatuvimiz ishtirokchilari, qadrli teletomoshabinlar, bizda
savollar kelishda davom etyapti. Bundan tashqari hamkasblarimiz Jarqo'rg'on tumanida bo'lib qaytishgan. Hozir dastlabki lavhani namoyish etsak va lavhada ko'tarilgan masalaga birgalikda javob bersak. Marhamat. Jarqo'rg'on tumanining Obihayot mahallasi Osiyo ko'chasidagi simyog'ochlar mahalla fuqarolari tomonidan qo'lbola usulda o'rnatilgan. Tasvirlar orqali ko'rib turibsizki, ayrim elektr ustunlari chirib, yomon holatga kelib qolgan. Mahalla fuqarolarining so'zlariga ko'ra, ushbu holatdan tuman elektr ta'minoti mas'ullarining xabari bo'lsa-da, e'tiborsiz qolmoqda ekan. Fuqarolarning ta'kidlashicha, simlarda uzilish yuz bergan taqdirda ham mas'ullar xizmat haqisiz kelmaydi. Ya'ni xavf bor, mas'uliyat esa yo'q. Halk pul yig'ishtirdi. Tomorqada stolbalarimiz bor, imkonlarcha ko'chaga chiqardik. Bizga qani mana bu beton stolbalar qo'ysa, simini almashtirsa, mana bu kuni mana bu yerda sim uzilib ketdi. Yosh bolalar varrak turgan ekan. Varraklashib qolgan, torsa bitta tol simi turgan ekan. Shu uzilib ketdi. Keyin mantir chaqirib, shuni ulatib qo'ydik. Mana qaranglar, tosh baylab qo'yibmiz. Bundan tashqari mahallada chiqindilar to'planib qolgan. Zovurlar, ichimlik suvi ta'minoti kabi muammolar talaygina. Ular yechim kutib, kundan kunga og'irlashmoqda. Bu ariqni ham hamisha o'zimiz qazar edik. Men o'zim chegaramni qazdim. Fermer aytdi, suv sig'mayapti, toshib boryapti. Bu yerda toshgan yo'q edi. Traktorda olib keldi, daraxtlarni yiqitdi. Qazdi, ko'chani to'sib ketdi. Uyma-uy kirgan yo'qda kiran, endi 3-4 xo'jalikka bittadan kiran qo'yib edim dergan. Sizlarga suv yo'q deb, men kiranni tubidan mendan kesib olib ketdi. Kiranga qaraydigan odam. Mana endi suv yo'q, ariqda suvning mana ahvolini ko'ring. Marhamat. Hurmatli boshlovchi, Obihayot mahallasidagi elektr bilan bog'liq masala, stalvalar haqida gapirdi. Bu masalani yechamiz. Elektroset bilan birgalikda. Yana ariqlarda qozish masalasi bo'yicha fermer bilan bog'liq masalasi bor ekan. Uni ham mahalla fermerlarni hammasini qozib, ariqlarni, zebrlarni qozib hal qilib beramiz. Ichimlik suvi masalasi agar manba bo'layotgan bo'lsa, turbaga bog'liq bo'layotgan bo'lsa, turbalarni ham hal qilib, ichimlik suvi masalasini ham hal qilib beramiz. Rahmat Elmurod Ro'zimurodovich. Albatta ishonchimiz komil. Ushbu muammolar, bugun fuqarolarimizni qiynab kelayotgan ushbu muammolar qisqa fursatlarda o'zining ijobiy yechimini topadi. Qadrli ko'rsatuv ishtirokchilari, hurmatli teletomoshabinlar, dasturlarimizda qisqa tanaffusdan so'ng yana tumandagi xizmat ko'rsatuvchi korxona, tashkilot va muassasalar mas'ullari, rahbarlari ishtirok etishmoqda. Murojaatlaringizni ekranlaringizda namoyish etib borilayotgan telefon raqamlariga, Telegram raqamlarimizga bemalol yo'llash imkoniyatiga egasiz. Biz esa fuqarolardan kelib tushgan savollarni e'tiborlaringizga havola etamiz. Qorabura mahallasidan Hurmatoy Saidmurodovaning savollari: mahallamizdagi fidokorlar ko'chasiga tosh to'kib beramiz deb aytishganiga ham 3 oy bo'ldi. Boshqa ko'chalar asfalt bo'ldi. Bizning ko'chamiz qachon asfalt bo'ladi debdilar. Bizda endi Qorabura mahallasida haqiqatan ham ancha ko'chalarni asfalt qildik. Toshlanmagan ko'chasini toshlab beramiz. Mana shu haftaning ichida. Lekin hozir bitta ko'chamiz bor. Shu masjiddan mahalla, Qorabura mahallasiga borayotgan ko'cha. Uni asfalt reja qilganmiz. Uni asfaltini ham shu 10 kun ichida olamiz. Agar shu asfaltni nazarda tutayotgan bo'lsa, agar biz rejamizga kiritilmagan ko'chani so'rayotgan bo'lsa, uni toshlashni amalga oshirib, yana imkoniyat bo'lishi bilan biron bir dastur kiritib, asfalt qilish choralarini ko'ramiz. Rahmat. Alisher Navoiy mahallasidan Turdimurod Jo'rayevning savollari: mahallamizdagi 19-maktabga boradigan yo'lda piyodalar yo'lakchasi yo'q. Iltimos shu yo'lakchani qurib bersangiz debdilar. Mazkur savolga ham o'zim javob beraman. Alisher Navoiy Paxtazavod mahallasidan to Alisher Navoiy mahallasigacha bo'lgan yo'lda haqiqatan ham piyodalar yo'lakchalariga muhtojlik bor. Ko'chada texnika qatnovi ko'p, rejaga olganmiz. Lekin imkoniyatimiz yo'qligi sababli shu yerda yashayotgan bitta ikkita tadbirkorga iltimos qilganmiz. Shu trotuar savob bo'ladi. Trotuarni bir qilib bersangiz yaxshi bo'ladi deb. Endi u tadbirkorlarimiz xo'p bo'ladi, qilamiz deb imkoniyati bo'lmadimi, amalga oshirmadi. Hozir shuni kecha biz bitta trotuarni boshladik. Shuni ham bo'ylab qurilish bo'yicha o'rinbosarim bilan trotuar qilishimiz kerak. Bir hisob kitobini olinglar, kilometrni qancha pul bo'lar ekan deb rejalashtirdik. Bu trotuarni albatta qilamiz. Hozir endi qaysi
Oyga desam to'g'ri kelmaydi, bir 200 millioncha mablag' kerak unga, 200 millioncha atrofida. Shu 1 oy yo 2 oy ichida kelgusi bunday ularga o'zi bolalarda ikkita maktab bor, maktabga bog'chaga qatnashish uchun zarur. Shunda kelgusi agar imkoniyatimiz yetmay qolsa, mana bu kelayotgan o'quv yiliga qadar albatta shu maktabga borayotgan yo'lda trotuar qilib beramiz. Rahmat. Yana Qorabura mahallasi Bunyodkor ko'chasida Ramazon Ostemirovning savollari ekan. Ko'chamizda yurish qiyin, tosh to'kilishi kerak, murojaat qilganmiz. 10 fevralgacha hal qilib beramiz deyishgan edi, lekin yarmigacha to'kilgan, qolganini to'kishmadi debdilar. Ikkinchi savollari, biz har doim ichimlik suvi pulini to'lab boramiz, lekin ko'chamizda bir kishi to'lamasa ham hammani ichimlik suvini o'chirib qo'yadi. 2 kundan beri ichimlik suvi yo'q, suv yetib kelmaydi. Shu masalada yordam berishlaringizni so'raymiz deyishgan. O Qoraburani toshlash masalasini hozir gaplashdik, bu 10 kun ichida toshlab beramiz. Ichimlik suvi masalasi bo'yicha men har kuni ertalab suv oqova tashkilotining boshlig'i bilan ulanib, qaysi mahallada ichimlik suvi yo'q, nima sababdan yo'q deb so'rab turaman. Ichimlik suvini pulini to'lanmagan uchun o'chirish holati bo'lmaydi. Haqiqatan ham massiviy aholi ichimlik suvini pulini to'lamasa, unday holatda haqiqatan ham elektr ta'minotdan cho'chishdan qarz bo'lib qolgan paytda majburlar o'chirishga. Lekin bitta ikkita yoki bir 10%, 20% odam to'lamagan uchun unaqangi holat bo'lmaydi. Balkim boshqa bir nosoz holat sababli o'chgan bo'lishi mumkin. Bartaraf qiladi buni holat. Yo'l qo'ymaydi. Rahmat. Yangi turmush mahallasidan Zuhra Boymirzayeva 38-maktabda dars beraman. Hokimimiz tashabbus bilan mahallamizda barcha imkoniyatlar yaratilgani uchun minnatdorchilik bildiraman debdilar. Shuningdek, Dam mahallasidan Nasiba Hasanova ham viloyat hokimi, tuman hokimi va qishloq xo'jaligi xodimlariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman deganlar. Loyiqa mahallasidan Erman Pardayev ham tuman hokimimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman debdilar. Hurmatli ko'rsatuvimiz ishtirokchilari, bizda navbatdagi lavha bor. Ushbu lavhani namoyish etsak va lavhada ko'tarilgan masalaga birgalikda javob izlasak. Marhamat. Jarqo'rg'on tumanining Paxtazavod mahallasidagi 2-qavatli uyda istiqomat qilayotgan fuqarolar boshqaruv servis kompaniyasi faoliyatidan norozi. Nega? Mana mahallamizning ahvoli, musorimiz shu ahvolda, yozga sasiydi. Tualetimizni mana kechasi mana shamolga mana temirlari o'ynab qolgan. Bu barisi qo'ldan o'tar. Bizga bir yaxshi, mana biz nima uchun to'layapmiz shirkatga pul? Mana 8 yildan 9-yil ketyapti. Hech kimda qarzi yo'q-a? Hamma to'layapti. Sudga ham berdi, sud orqali jarima ham undirdi, lekin hamma to'layapti. Lekin biz bir ish ko'rmayapmiz. Mana bu yerdan yopib ketgan mana uylarda, lekin suv o'tadi. Mana bolalar maydonchasi 5 yilda bir marta remont qilamiz degan, bizga mana 9-yil ketyapti. Remont ham yo'q, hech narsa yo'q. Tualet ahvoli bu. Qo'ldan o'tar bo'lgan hamma narsa. Hududda maxsus chiqindi tashlanadigan joy mavjud bo'lmaganligi sababli fuqarolar tomonidan olib kelib tashlangan turli chiqindilar yerga singib, atrofga qo'lansa hid tarqamoqda. Shu yoz kunlari tashqarida o'tiramiz bolalar bilan. Siz mana o'tirgan odam biladi, mehmon keladi uyga, boshqa bo'ladi, uy olib ketasiz. Mana ko'rib turibsiz-ku, yolg'on, hammasi yolg'on. Yolg'on kerak emas. Bizga ko'p narsa qilmasin, ozgina narsa qilsin, sifatli qilsin. Mana musorxonani ham nima qildik, bunday qildik deydi. Rahmat olib ketyapti. Olgani bilan to'kilayapti, sosib ketyapti. Uni tagini betonlab, bir aylantirib, reshetka bilan chiroyligina qilsa, ko'p rasxod qilmasin, ozgina qilsa bizga sifatli qilsin. Ular xalq talab qilyapti. Hammamiz gapiryapmiz bularni. Gapirgandan bir amaliyotda yo'qda. Javob yo'q. O'zingiz ko'rib turibsiz. Mana hozir o'zingiz yaqinlashib boryapsiz, majbursiz og'zingizni yopyapsiz. Bu uyga kirib boryapti qizlar. Shirkat kattasi mana Qahramon akaga aytdim. Uyimdan suv o'tyapti dedim. Qo'ygali, beri uyimdan suv o'tadi. Erim Rossiyada. Mazasi yo'q. Ha deb menga pul tasha olmaydi. Shkatorka qilib qo'yaman, yana to'kilib ketyapti. Yana qilaman, yana spalimni polni egallab oldi. Bu yerda uydan ham o'tadi. Ha, o'tyapti. Nima qilish kerak mana? Oddiy mana lampochkamiz mana shu svetda mana uzib ketdi. Tungi yoritish chiroqlari. Ha, ko'chaga chiqamiz, hojatga chiqamiz deymiz. Masalan, boshimizda erkagimiz yo'qlar chiqadi. Zimistonda to'g'risi. Shirkat kattasi aytayapti, hokim aytdi deydi. Yana so'rasak, yo'q, hokim emas deydi, shirkat o'zi qildi deydi. Mana hozir ertaga mana shu Qahramon ko'rsa, bizni yomon ko'radi. Eshiklarni qarang, shalvirab qolgan. Shamol bo'lsa, mana yoqqa bittasi uchib ketadi, eshik bittasi mana yoqqa uchib ketadi. Fuqarolarning so'zlariga ko'ra, boshqaruv servis kompaniyasi mas'ul xodimlari faqat pul kerak bo'lsagina kelib ketar ekan. Amalda esa biror marotaba uylarni, bolalar maydonchasini ta'mirlash ishlarida yordam ko'rsatmagan. Marhamat.
Shokirov qurilish bo'yicha o'rinbosar javob beradi. Nazoratga olib hal qiladi. Javob beradi. Mana hozir lavhada ko'rsatilgan jarayonlar bor joyida nazoratga olib, shu aholi bilan birgalikda uchrashib, barcha muammolarni hal qilamiz. Shu hozir ko'rsatilgan chiqindi masalasi, hojatxona va tartibsiz bo'layotgan holatlarni joyida bartaraf qilib, aholi bilan birga shu yerda obodonchilik ishlarini olib boramiz. Boshqaruv servis kompaniyasi rahbari yo'q ham bu yerda? Yo'q, bu yerda qurilish va uy-joy kommunal bo'limi boshlig'i ishtirok etyapti. Endi bu bir kunlik yoki yaqinda paydo bo'lgan muammo emas, o'z fuqarolarni ko'rdik. Shuni yechish imkoniyati bormi? Muammo nimada degan bir savol tug'iladi. Endi siz bilasiz baribir buni. Yechish imkoniyati bor. Shu mas'ul tashkilotlar bilan borib, asosan toza hudud qurilish bo'limi aytayotgan hozirgi boshqaruv servis kompaniyasi xodimlari, ishchilari bilan birga borib, shu mavjud kamchiliklarni joyida ko'rib chiqamiz, bartaraf qilamiz. Chunki bizni boshqaruv servis kompaniyasi bilan u faqat Jarqo'rg'ondagi muammo emas, viloyat markazida ham bor, menimcha boshqa hududlarda ham bor, boshqa viloyatlarda ham buni ko'ryapmiz. Ijtimoiy tarmoq, ommaviy axborot vositalari orqali boshqaruv servis kompaniyasi va mulkdorlar o'rtasida haliga suv qo'shilmayapti-da. Jaydari qilib aytganimizda kelisha olmayapmiz biz. Hatto o'zimizda ham bo'layapti bu muammolar, shu kungacha kelisha olmayapmiz. Buni negizidan bittasi shu ikkovini vazifasi, mulkdorning vazifasi to'lovni o'z vaqtida amalga oshirish bo'lsa, boshqaruv servis kompaniyasining vazifasi aniq bo'lmayapti. Sababi, mana bitta misol, bugun o'sha ko'p qavatli uyga suv chiqarib beradigan suv nasosini elektr haqini kim to'laydi degan savol bor bugun. Hozir mana shu boshqaruv servis kompaniyasi biz emas deydi, fuqaro to'laydi deydi. Suv ta'minot korxonasi to'lasin deydi. Suv ta'minot korxonasi biz to'lamaymiz deydi. Fuqaro aytadi, men uyimga kelgan hisoblagichda o'tgan pulni beryapman, men haqqini suvdi, demak suv uyimgacha kelish kerak deydi-da. Ana shunday muammolarning borligi bugun biz qanaqadir hech tizimda bir-biri bilan kelisha olmay muammoligicha qolyapti. Shuning uchun aytdim, bu bugun bo'lgan muammo emas. Buni hal qilish uchun endi o'zingiz tuman hokim bo'yicha tashabbus ko'rsatmasak baribir yechilmaydigan muammo. To'g'ri aytyapsiz, hurmatli boshlovchi. Bu muammolar kelib chiqishi mana shu o'tirgan tashkilotlarning mas'uliyatsizligi. U qachonki hokimga yoki mana shunaqangi televideniyega murojaat qilsa, yechishga o'rganib qolgan. Mana To'xtamurod degan toza hududda rahbari o'tiribdi. Shu qurilish bo'yicha o'rinbosari bilan ikkoviga men bir necha marta aytganman. Shaharda hamma chiqindixonasini ko'rib, hovuz qilib, chiqindi suvini to'klagan qilib, atrofini beton qildi. Shu mas'uliyatsizlik bilan qaragan bu tashkilot rahbari. BSKning rahbari ham xuddi shunday. Uni ham imkoniyati bor, arzimagan muammo, aytayotgan muammo. Lekin mana bu mas'uliyatsiz rahbarlarda mas'uliyatsizlik holatda yuzaga kelgan boshqa domlarning oldida ham bor. Mana 2 hafta muddat beramiz qurilish bo'yicha o'rinbosar bilan toza hududga. 2 haftaning ichida bitta bu domni hozir olgan. Lekin boshqa ko'p qavatli domlarda ham bunaqangi chiqindi bilan bog'liq muammo bor. Uni hal qilamiz mayli 2 haftada, lekin o'sha ko'p qavatli domda yashaydigan fuqarolarda ham muammo bor. Sababi biz juda chiroyli qilib betonlab, ustilarini yopib, yangi ashlar qo'yib bergan chiqindixonamizga ham chiqindi tashlash odobi yo'q. Farzandlariga, kichkina bolalarga chiqindini berib yuboradi. Chiqindi yashikka tashlamasdan ko'chaga otib yuboradi. Borsang chiqindi yashik bo'sh, yo'l bo'ylab chiqindi. Uni hech bir 10 marta yig'ilish qilib ham tushuntirdik. Hech tushunishni xohlamayapti. Uni ham sekin-astalik bilan aholini ham tartibga olamiz. Bu 2 hafta muddatda barcha domlarning oldidagi chiqindixonalar tartibga olamiz. Rahmat. Yangi usul mahallasidan Absoat Qilichevning savollari. Ma'lumotim oliy, Toshkent axborot texnologiyalar institutini tugatganman. Ish topolmagach 10 yil xorijiy davlatga borib ishladim. Hozirda kunlik ishda ishlayman. Yosh oilaman. Ish bo'yicha ko'p marotaba murojaat qilganman. Menga davlat ish topishda yordam berishlaringizni so'rayman, deyaptilar. Bor, Bandlik bo'limining boshlig'i. Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchi. Demak, fuqaroni yozib oldim. Dushanba kunidan borib shug'ullanamiz. Vakansiya bo'sh joylarimiz bor, taklifini beramiz, ishga joylashish chorasini ko'ramiz. Rahmat. Jinjaktepa mahallasidan To'raqul Jumayevdan savol kelibdi. Nazarimda hozir kelgan ko'rsatuv jarayonida ko'chalarga tosh to'kdi, simyog'ochlarni uzaytirdik, o'zgartirdik deb aytyapsiz. Mahallamizda hech qanday ish qilinmadi. 5 yildan buyon bir xil qaysi tumandagi mahalla ko'chalariga tosh to'kib berilgan, deyapti. Jinjaktepa mahallasidan. Jinjaktepa mahallasida haqiqatan ham toshlanmagan joylari bor, lekin elektr bo'yicha, asfalt bo'yicha ko'prik masalasi uzoq yillarda hal bo'lmagan ko'prigini
shu 30 yillar 40 yillar katta texnika o'tilmagan ko'prigini qilib berdik. Asfaltini Open byudjetdan o'zi yutdi. Hozir bog'chasi yo'q edi, bitta bog'cha, bitta maktab reja qilganmiz. Uni loyiha ishlari bo'lyapti, amalga oshiryapmiz. Endi muammolar bor. Boya aytganimizdek toshlanmagan ko'chalarimiz, hozir sitalar bilan bog'liq muammolarimiz bor. Qolgan masalalarni ham shu yil yakunigacha sekin-astalik bilan Jinjaktepaning hamma masalasini hal qilamiz. Rahmat. Yangiariq mahallasidan ham shunday savol kelibdi. Eson Mardona Qulovdan ekan, mahallamizda hech qanday ish qilinmadi. Mahallamiz qayerda ekanini ham bilmaysizlar deb e'tiroz bildirdilar. Endi mahalla raisidan menimcha norozi bo'lib shug'ul gaplashyapti. Mahalla raislarini saylovi o'tyapti. Haqiqatan ham bu mahallada shu rais jonbozlik ko'rsatmagani uchun, yaxshi ishlamagani uchun ko'plab e'tiroz bor xalq orasida. Shuning uchun ham mana yangi o'tadigan saylovda munosib nomzodlar bor. Shu munosib nomzodlarni qo'yib beramiz. Yaxshi munosib raisni lavozimiga tayinlayotgan bo'lsak, kelgusida o'sha yangi rahbariyat bilan bir o'rganishni o'tkazamiz o'zimiz Yangiariqda nima muammolari bo'lsa, u muammolarni hal qilish choralarini ko'ramiz. Rahmat. Endi Jinjaktepa mahallasidan kelgan navbatdagi murojaat. Murodali Boysariyev: barcha mas'ullarga rahmat. Mahallamizdagi qabriston obodonlashtirildi, ko'chalarga tosh to'kildi. Tuman hokimining rahbarligida 2,5 gektar yerga yashil bog' tashkil etganmiz. Iltimos shu bog'ga chuchuk suv tortib bersangiz debdi. Yashil bog' tashkil etilgan chuchuk suv hozir bir o'rganib ko'ramiz. Hal qilish choralarini ko'ramiz. Masalan, men xabarim yo'q ekan, qaysi bog' ekan. Bu qabristonni oldidagi ko'chazorda aytyaptimi? Hal qilamiz. Shunday bo'lsa kerak. Bizda navbatdagi lavhani namoyish etib, lavhaga ko'tarilgan masalaga birgalikda javob bersin. Marhamat. Kambag'allikdan farovonlik sari dasturi bo'yicha hududlardagi kam ta'minlangan va ehtiyojmand aholi vakillari viloyat va tuman tashkilot muassasalariga biriktirilgan. Ushbu tashkilotlar oilalarni individual reja asosida kambag'allikdan chiqishiga ko'maklashishi belgilangan. Tumanning madaniyat mahallasida istiqomat qilib kelayotgan Norboy Turdiyevning oilasi tumandagi Milliy bankka biriktirib berilgan. Ammo ushbu tashkilot o'z vazifasiga panja ortidan qarab, Norboy Turdiyev oilasiga yordam berish bir chetda tursin, kelib xabar olishga ham yaramagan. Tashkilot rahbarini taniysizmi? Yo'q. Oxirgi marotaba qachon kelgan, qachon ko'rishgansiz? Endi bilmayman, bir prokuror keldi, uyimni ko'rdi, 20 ta cho'ja ak beraman. 2 ta bo'day, 2 ta bo'day ak beraman. Bog'ashma dedi. Men bog'aman dedim. Volam yo'q. Hozir mana 2 oydan bermagan, yana ishlayapti. Uni ham yo'q, boshini ham yo'q. Uyimizning yonidan katta kanal o'tadi. Tomorqam bor. Shu kanaldan suv chiqarish uchun kichkina bir nasos bo'lsa, dehqonchilik qilar edim deb mas'ullarga bir necha bor murojaat qildim, ammo natija bo'lmayapti, dedi xonadon egasi. Mana bu yerda kanaldan chiqadi bizdan. Ya samoxod o'zlari chiqib kelmaydi. Men nasos deb Milliy bank Tohir degan ana u varaqanadi. Ana endi hozir nosozam ham yo'q. Mana agratga yegaman dedim. Suvlash kerak. Suv bo'lmani qadriga. Quriyotganingiz mana uni suvlamasangiz hosil bermaydi-ku. Nasos olib bersa dehqonchilik qilasizmi? Qilaman. Agar menga nasos olib bersa, qilaman. Hala nahallarni yeb qo'yibman. Mahalla yordam qilgan nahallarda bu yerga yeb qo'yibman. Ushbu mahallada istiqomat qilayotgan Umida Toshdemirovaning xonadoni ham kambag'allikdan farovonlik sari dasturiga asosan tuman Milliy banki xodimlariga biriktirib berilgan edi. Qaysi mas'ul biriktirilganini bilasizmi? Milliy bankdan Tohir aka degan biriktirilgan, bolalarimga dars qiladigan parta stol olib kelib berdi. Xo'jayinim 2-guruh nogirani, u hech qanday ishga yaramaydi. Men o'zim jigar bilan, gepatit bilan og'rib, jigarga davolanib yuraman. Shundan uyda ishlab keladigan nima yo'q bo'lgani uchun shunday sharoitga tushib qolganmizda. Xo'jayinim oldin ishlaganda bunday emas edi. Keyin ishga yaroqsiz bo'lgandan keyin shunday sharoitga tushib qoldik. Hozir mana tomorqangizda mana dehqonchilik ishlari ham amalga oshirilgan. Ko'ryapsiz, mana yaxshigina bo'lgan. Mana shu yerda haydatib berilishida yo mana urug'larni olib berilishida Milliy bank tomonidan yordam ko'rsatildimi? Yo'q, o'zimiz qildik. Biriktirilgan mas'ullar individual rejada ko'rsatilgan ishlardan faqat xonadon farzandlari uchun stol-stul berishgan, boshqa yordam ko'rsatishga yaramagan.
Tuman sanitariya epidemiologik stansiya bo'limi mas'ullariga biriktirib berilgan Muhayyo Jumayevaga ham yuqoridagi kabi mas'ullar tomonidan biror marta yordam ko'rsatilmagan. Ushbu xonadonda tibbiy xizmatga muhtoj fuqarolar bo'lsa-da, mas'ullar tomonidan biror marotaba ko'rikdan ham o'tkazilmagan. Sizga biriktirib berilgan mas'ul tomonidan sizga biror yordam ko'rsatildimi? Yo'q, hech kim yordam bergan yo'q. Bog'ingiz bor ekan, dehqonchilik ishlari amalga oshirilmagan, yer haydashda yo bo'lmasa uruv masalasida bir yordam ko'rsatildimi? Yo'q, yordam ko'rsatilgan yo'q. Oxirgi marotaba sizga biriktirilgan tashkilot rahbari qachon kelib holingizdan xabar oldi? Xabar olgan yo'q. Bu o'g'illarim operatsiyadan oldin bir kelib ketdi. Undan beri hech kim xabar olgan yo'q. Marhamat, lavhani ko'rdik mas'ullardan. Assalomu alaykum hurmatli boshlovchi. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Mazkur prezidentimizning kambag'allikdan farovonlik dasturi asosida tumanimizda 585 ta xonadonlarga jami viloyat hamda tuman tashkilot rahbarlari hamda o'rinbosarlaridan 117 rahbar va o'rinbosarlar biriktirilgan. Mazkur holat yuzasidan tuman Milliy bank rahbari va tuman SES rahbari bilan ertani o'zi borib ushbu holatni o'rganib, kamchiliklar bartaraf etilib hamda belgilangan tartibda amaliy yordam ko'rsatilishini ta'minlayman. O'zlari bormi Milliy bank bilan? Yo'q, bu yerda bizda Milliy bankda anosi filiali bor, tuman banki mavjud emas. Sanitariya epidemiologik markazi yo'qmi? Ishtirok etmayapti. Shaxsan o'zim nazoratimga olaman, ijrosini ta'minlayman. Rahmat. Rahmat. Biz yana savollarga o'tamiz. Yangi turmush mahallasidan Umida Yo'ldosheva oxirgi marotaba mahallamizga gaz ballonlari mart oyida kelgan. Barcha mahallaga gaz ballonlari olib kelib berildi. Bizni mahallamizga qachon olib kelinadi deyaptilar. Marhamat. Assalomu alaykum hurmatli boshlovchi. Bu mahallaga dushanba kuni bo'ladi gaz. Bizga zavoddan kelishda uzilishlar bo'lganligi sababli 4-5 kunga o'zgarish bo'ldi-da. Muddatida 45 kunda bora olmadik. Lekin 2 oy bo'lgan yo'q bu fuqaromiz xonadoniga. Shuning uchun dushanba kuni bu mahallada masalasini yechim qilib beramiz. Rahmat. Qorabura mahallasidan Davron Allanazarov mahallamizning Fidokor ko'chasini tashlab berishingizni so'rayman deblar. Bu yuqorida o'qidik. Boshqa fuqarodan keldi bu savol. Qo'shtepa mahallasidan Ilhom Mingliyev mahallamizda so'nggi 2 yilda ko'chalarimiz toshlandi, ichimlik suvi tortildi. Barcha mas'ullarga xizmatlari uchun minnatdorchilik bildiraman deganlar. Yashnobod mahallasidan Jasur Hasanov men barcha mas'ullarga minnatdorchilik bildiraman debdilar. Jarqo'rg'on tumani ichki ishlar bo'limi rahbariga katta rahmat aytmoqchimiz. Tuman markazidan o'tuvchi katta yo'lning bozor masjidning yonidagi svetofor bir necha kun nosoz holatda bo'lib ishladi. Avtohalokat keltirib chiqarish xavfi yuzaga kelib qoldi. Biz IB rahbariga murojaat qilgan edik, darrov tuzatib berildi. Rahmat debdilar. Termiz shahri Yulduz mahallasida yashovchi Xudoyberdiyev Zokir. Paxtazavod mahallasida Munira Qo'shrayevaning savollari mahallamizdagi poyezd yo'l yoqasidagi vagonlar tushadigan joyni asfaltlab bersangiz 400 metr chiqadi. 10 ta xonadonga suv nasosiga ulab berishingizni so'rayman debdilar. Marhamat, suv ta'minoti mikrofonlarini uzatinglar. Shokirov qurilish bo'yicha o'rinbosarimiz javob beradi. Hozirgi murojaat bo'yicha joyda o'rganamiz. Hozir aytayotgan 400 metr qismini o'rganib, shu ichimlik suvi bilan bo'lgan muammolar ham joyida bartaraf etib to'g'rilab beramiz. Guliston mahallasidan Muhammad Husanov Jarqo'rg'on tumanidan Angor tumaniga o'tishda poyezd yo'l kesishmasi mavjud. Shu poyezd yo'l kesishmasini tartibga solishda yordam bersangiz debdilar. Bunga o'zim javob beray. Hozirgi kunda mana asosan M41 avtomobil yo'lida ta'mirlash ishlari ketyapti. Bu hozir endi Angorga ketuvchi yo'ldagi mavjud yo'lda haqiqatan ham yo'lda обучение qismida sal nosozliklar bor. Shu bilan birga va temir yo'l kesishmasida ham sal qisman yamoq shaklda va to'g'rilab, asfalt yamoq shaklda to'g'rilab tartibga keltiramiz. Rahmat. Bizdan navbatdagi lavhani namoyish etsak va lavhada ko'tarilgan masalaga birgalikda javob bersak. Marhamat. Tumanning Qo'shtepa mahallasidagi tibbiyot punktida 7 nafar xodim faoliyat yuritadi. Ammo biz manzilda bo'lganimizda mas'ullarning 6 nafari o'z o'rnida emas edi. Shifo maskanida belgilangan dorilarning bor yo'g'i 5-6 tasinigina uchratish mumkin. 9 dan dori yo'q-ku.
Shu bor, shuda hozir astmatik bemorlar keladi, gipertoniya bo'yicha qon bosimi oshganda keladi, unga birinchi yordam qilamiz. Tibbiyot punktidagi fitobarning ham holati achinarli. Fitobarda bo'lish kerak-a? Kammasmi bular? Kamman. Endi murojaat qilamiz-da, kamchiligi bor, nima qilib dorilarni bizga iloji boricha nima qilib bering deb yetkazib bering deydi. Tuman tibbiyot birlashmasiga nima qilamiz? Murojaat qilamiz. Nimaga shu paytgacha murojaat qilmadinglar? Jarqo'rg'on tumanidagi markaziy dehqon bozor atrofidagi piyodalar yo'lakchasi sotuvchilar tomonidan bozorga aylantirilgan. Bozor ichidagi salat va go'sht mahsulotlari gigiyenik talablarga zid tarzda ochiq holatda sotilmoqda. O'sha poliklinika mudiri o'qishda hozirgi kunda 2 oy bo'ldi o'qishga ketganiga. Bizda bu bo'yicha ish guruh tuzilgan. Hozir ish guruhimiz o'sha Qorayog'och mahallasida o'sha mahalla tibbiyot punktini remont qilyapti. Bundan keyin reja bo'yicha o'sha Qo'shtepaga o'tish kerak. Dori-darmonga keladigan bo'lsak, Sog'liqni saqlash vazirimiz 102-sonli buyrug'i chiqdi aprel oyi boshlarida. Bunda shu kambag'allik reyestriga kiritilgan oilalar tibbiy ko'rikdan o'tkazdik va kerakli dori-darmonlarni berdik. Aprel oyida o'shanga dorimiz ko'proq ketganligi uchun uzilishda bo'lib qoldi. Bu oydan joyiga tushadi. Rahmat. Shu bozor haqida Endi tumanimiz aholisi ham biladi, tumandan o'tib qaytuvchi ham biladi. Bozorda oldi juda tartibsiz bardak edi. O'sha bardakni yo'qotib, hozir oldi ko'rinishini ancha tartibga keltirib, piyoda yo'lak uchun sharoit qilganmiz. Yonboshga o'tib, shu Do'stlik mahallasiga kirish qismiga o'tib, o'rda bir 10 ta, 15 ta, 20 ta savdogar ham bor edi. Uni ham mana 2 kun oldin prokurorimiz rahbarligida u ko'chani ham tozalab ochib berdik. Endi shu kunni qaysidir qismida shu chiqib joyini ko'chirib, ko'chma savdochilar chiqib o'shanaqangi tartibsizlik keltirib chiqaryapti. Prokurorimiz o'zi doimiy nazoratga olgan bozor atrofini. Shu ichki ishlardan, Milliy gvardiyadan mas'ul xodimlar qo'yilgan. Hozir ko'rsatib o'tilgan muammolarda hal qilamiz endi. Ichkaridagi tartibsizlik, mana bozorning ichida joylashgan hozir rastalar bilan bog'liq, piyoda yo'laklar bilan bog'liq masalalarda ham bozor qismiga topshiriq beramiz, uni ham bartaraf qilib chora qiladi. Rahmat. Hurmatli ko'rsatuvimiz ishtirok Tumanning Jarqo'rg'on minorasi mahallasida 12-asrga aloqador me'moriy majmua mavjud. Mahalla fuqarolarining so'zlariga ko'ra, ushbu minorani ko'rish uchun dunyoning turli mamlakatlaridan har yili minglab sayyohlar keladi. Ammo ichki va tashqi sayyohlar uchun ushbu manzilda yetarlicha sharoit mavjud emas. Jarqo'rg'on minorasini ko'rish uchun ko'p davlatlardan, chet ellardan, o'zimizning ichki turizmdan, viloyatlardan kelib tomosha qilib ketishadi. Ko'rishadi, ustiga chiqib, balandlikka chiqib tomosha qilishadi, ustiga chiqadigan joylari ham bor. Bu yerda o'tadigan piyodalarga piyodalar yo'lakchasini sharoitini yaratish kerak. Bu yerdan bir qismiga asfalt qilingan asosiy yo'l hisoblanadi. Minora asosiy ko'chasi. Bir qismi asfalt qilingan, bir qismiga asfalt qilinmagan. Bu yerga kelgan avtobusda kelgan turistlar ham avtobusi nariyoq ketadi, burib olishga qasr-qusur buzuqlarda aylanib keladi. Boshqoch bo'ladigan odamning o'zi yo'q. Murojaat qilmagan joyimiz qolmadi. Qayerga borsak ha xo'p deydi, dasturga tushgan deydi, bunday deydi, jo'natib beradi. Minora joylashgan ko'cha to'liq asfalt qilinmagan hamda piyodalar yo'lakchasi qurilmagan. Ayrim hollarda ziyorat uchun kelgan kishilar avtotransport vositalarining erkin harakatlanishiga ta'sir ko'rsatmoqda. Yozda ushbu yo'llar chang bo'lsa, qish va bahor oylarida tasvirlar orqali ko'rib turganingizdek manzara vujudga keladi. Yopib qo'yilsa, izolyatsiya qilinsa, bir akkuratni qilib joylashtirilsa bo'ladi. Bunga bir bilmadim, dit kerakmi, etika, estetika degan narsa kerakmi? Shunday holatda turaveradi. Kimdir bir shikastlanish kerakmi yo kimdir qandaydir zarar yetgandan keyin, jarohat yetgandan keyin bu narsa bo'lsa kerak deb o'ylayman. Shu yergacha asfalt bo'lgan vaqtida bu tomoni oxirigacha borish kerak mahallaning. Qilinmay qoldi, to'xtab qoldi. Mana ustozlar ko'pi chirib yotdi mana, işte
ustalbani qilmaydi. Necha murojaat qildik elektrositga. Boshqa mahallaning ichki ko'chalari ham dabdala. Qishda loy, mana o'tgan marta ham bu jurnalistlarga berdik. Shu savolni mana o'zlaringiz ko'rasizlar. Mana pastga inaversangiz, garmushka uyat, mana chuqur. Bu mashinada bo'lmasa, trotuar yo'q, tungi yoritqich chiroqlari yo'q mana. Marhamat, rahmat. O'zim javob berayin fuqarolar murojaatiga. Jarqon minorasi mahallasida shu o'tgan yilda, shu yilning boshida ham ancha-muncha ish qilindi. Umuman ichimlik suvida muammosi bor edi. Ichimlik suvi qudug'i qazib berildi. 3 kilometr, 4 kilometr atrofida asosiy tarmoqlarga turba olib berildi. Hozir turbani qo'yish, suv o'tkazish ishlari amalga oshiryapti. To'g'ri ichki ko'chalarga aholining o'zi ham qarab turgani yo'q. Turba olib o'zini uyiga tortib olyapti. Yordam beryapti. Mahalla binosi yo'q edi, mahalla bino qilib berdik zamonaviy. Qilindi. Endi haqiqatan ham bu yuqorida aytganday, butun minora Jarqon minosi mahallasida emas, hamma mahallada ham asfaltlash, elektrlash bilan bog'liq muammolarimiz bor. Endi bu mahalla ham qarab turmoq kerak. Juda ko'p mahallalarda biz shunaqangi aytganmiz mahallaga, fuqarolarga ham 50-50. Misol uchun stalvasini olsa xalq o'zi ham harakat qilib. Simini biz olib beryapmiz yoki bizga stalva olib bering, simini o'zimiz qo'yamiz deb juda ko'p mahallalar muammosi yechilyapti. Bu fuqarolar ham o'zi ham qarab turmasdan harakat qilish kerak, jonbozlik qilish kerak. Mahallani xalqini yig'ib, raz bu muammo bormi, muammoni birgalikda yechsak, ko'p masalalarni hal qilsak bo'ladi. Faqat hokimiyatga agar qilib berish kerak degan talabni qo'yib o'tirsak, muammoda yechilmasdan cho'zilishi mumkin. Asfalt masalasida ham asosiy ko'chasini asfalt qilinmagan joyi bor. Uni ham rejalashtirib turibmiz. Hozir suv tarmog'ini tortgandan keyin biz to'liq 10 kilometr atrofida toshlash kerak mahallani. 10 kilometr atrofida toshlash masalasini yechib beramiz o'zimiz. Boyagi asosiy ko'chani toshlanmagan ko'chasi ham bor, hozirroq 400 metr, 500 metr. Uni ham imkoniyatini qilib, uni ham asfaltlash harakatini qilamiz. Mahalla fuqarolaridan iltimos qilamiz. Mana OPM budjet doirasida eski qishloq, qum qishloq, endi kun chiqish, porloq yulduzda juda ko'p mahallalar OPM budjet boshlangandan beri 6-7 martalab xalq birikib muammo qoldirmagan mahallada. Endi fuqarolar ham qarab turmasdan, faqat e'tirozini, muammosini aytmasdan harakat qilish kerak. O'sha Jarqon minosi mahallasi ham uyg'onish kerak. OPM budjetdan hech bo'lmasa 2 marta yutsa, mahallada bironta muammo qolmaydigan darajaga keladi. Imkoniyat bor. Hozir aytgan masala bo'yicha asfaltni bir oxiriga yetkazish bo'yicha uni bizni bo'yinimizda hal qilamiz. Hozir turbayalash ko'chani suvlash ishlari amalga oshirilyapti. Suvni tarmog'ini to'liq tortib bo'lgandan mahalla raisiga aytganmiz, to'liq toshlash masalasini hal qilamiz. Hozir Jarqon minorasining atrofida ham doimiy obodonlashtirish ishlarini qilib turamiz. Hozirroq kamchiligi bor ekan, uni ham mahallaning e'tiborsizligi, uni ham hal qilamiz. Rahmat. Endi yuqorida ta'kidlaganingizdek, har bir masalada qarz o'sha ikki qo'ldan chiqadi. Albatta, bugun aholi ham tashabbus ko'rsatish kerak. Masalan, biz balki bugun o'sha simyog'ochlarni fuqarolar olish kerak dedingiz, balki buni endi fuqaro uyiga kelayotgan elektr energiyasi haqqini to'lab qo'ygandan keyin qanaqa qilib bu simyog'ochni yoki simni o'zi yonidan olishga uni vazifasi emas, endi tashabbus qilishi mumkin nazarimda, lekin tashabbusi byudjetda faol ishtirok etishi kerak bo'ladi. Bundan tashqari suv masalasida baribir tashabbusi byudjet bilan bugun ko'plab muammolar hal bo'lib ketayotganini ko'rishimiz mumkin. Endi Elmurod Ro'zmurodov shu yerda savol tug'iladi. Bu o'sha bugun turizmni rivojlantirishga mana qat'iy e'tibor qaratilayotgan bir paytda o'sha minorani bugungi turizm salohiyati qanday? Masalan, shu bugun tumanda mahalliy byudjetga bir tushumlar bo'lyaptimi shu yerdan o'zi o'tgan davr mobaynida haqiqatan kirimlar bormi? Bugun imkoniyatdan yetarli darajada foydalana olyapmizmi degan savol tug'iladi. Albatta, Jarqon minorasi endi turizm maskani, doimiy ravishda viloyatga kelgan turistlar borib, xabar olib, ko'rib ketadi. U yerga borayotgan fuqarolar, turistlar orqasidan Jarqon tumanining iqtisodiyotiga albatta ancha foydasi bor. Sababi kelgan turistlar o'sha yerdan savdo-sotiq ishlarini amalga oshiradi, umumiy ovqatlanish xizmatlaridan foydalanadi. Umuman ko'plab xizmatlardan foydalanib, o'sha savdo-sotiq ishlariga o'zining hissasini, soliq tushumlar hissasini qo'shib ketadi.
Rahmat. Surxon sohili mahallasida Munavvar To'xliyevaning savollari. Ikkinchi guruh nogironi opam bor. Shu opamga viloyat va tuman hokimi tashabbusi bilan uy qurib berildi. Iltimos shu uyni atrofini o'rab darvoza o'rnatib berishda yordam so'rayman. Oldindan katta rahmat debdilar. Rahmat, bu fuqaroni uylarini haqiqatan ham qurib berdik. Kamchiliklari bor. Biz fuqaroga aytganmiz, endi biz ko'rsatayotgan yordam yetarlidan oshiqcharoq ham ko'rsatildi. 2 marta mablag' ajratildik. Yaxshigina uy paydo bo'lgan. Endi qolgan qismini o'zini qarindosh urug'lari yoki o'zini imkoniyatlardan kelib chiqqan holatda ozroq kamchiliklar bor, sekin-asta qilib olasiz deb tushuntirganmiz. Rahmat. Kunchiqish mahallasidan Sharofiddin Elmurodov Surxon markaziy shifoxonasida shifokorlar yetishmaydi. 12 ta shtat birligi bo'sh. Tez yordam chaqirsak, dorilar yo'q. Bu shifoxona Jarqo'rg'on tuman shifoxonasiga filial bo'lgan. Tez yordam chaqirsak 1 soatda keladi, deyaptilar. Marhamat. Bu hududiy shifoxona, o'sha Jarqo'rg'on markaziy shifoxonasidan 30 kilometr uzoqlikda joylashgan. Hozirgi kunda o'sha 6 ta vrachga vakansiyamiz bor. Mana bu joriy o'quv yilida bir 4 ta bitiruvchimiz bor. 4 ta bitiruvchimiz joylashtiramiz. Tez yordam masalasiga kelsak, bu uncha kechikish holatlari bo'lmaydi. Hozir elektronniy bazaga vizif berilgandan keyin lokatsiyasi bor, qayerga boryapti, qayerdan kelyapti ko'rinib turadi. Haqiqatan tibbiy skoriga ham ehtiyoj bor u yerda. 32 ming aholisi bor. O'zi 13 ming aholiga bir tez tibbiy yordam mashinasi bo'lishi kerak, brigadasi bo'lishi kerak. Hozirgi kunda 2 ta ajratilgan. Bu keyingi 2026-yilda o'sha tasdig'ini topib yangi mashina ajratiladi. Nurlidiyor mahallasi Yoshlik ko'chasidan Gulnoza O'sarova mahallamizdagi masjidning yonidagi 3 ta ko'chalarni asfalt qilishda amaliy yordam so'rayman debdilar. Suv quvuri turbalari yorilib ketgan. Biz uni bir necha marotaba ta'mirladik, lekin quvurlar yorilib ketyapti. Bu bo'yicha hokimimizga bir necha marotaba murojaat qildik. Foydasi bo'lmadi. Shu masalada yordam so'rayman deyapti. Nurlidiyor mahallasida suv quvurini yorilish holatlari bo'ladi, doim borib bartaraf qiladi. Hozir holat bo'yicha marhamat. Suv oqova tashkilotining rahbari shu yerda o'tiribdi, aniq javob bersin. Marhamat. Nurlidiyorda haqiqatan 200 metr joy, yaroqsiz joyi bor. O'zimiz ta'mirlab ketyapmiz, bosqich-bosqich. Agar turbalarimiz yaqinda kelishi bilan 200 metr joy mukammal ta'mirlab almashtirib beramiz. Alisher Navoiy mahallasidan Eshqobil Normatov 93 yoshdaman, uyimning yonidan ko'cha o'tgan, hozir mashinalar ko'p o'tyapti. Iltimos shu ko'chani asfalt qilib bersangiz debdilar. Asfaltlash bo'yicha endi o'rganib chiqamiz. Asfaltlash masalasi bo'yicha ko'pchilik ko'chalarda asfalt qilishimiz kerak. Imkoniyat cheklangan. Hozir bosqich hozir murojaatni olamiz. Imkoniyat bo'lgandan kirgizib hal qilish chorasini ko'ramiz. Rahmat. Yangiariq mahallasidan Abdukarim Choriyev elektr energiyasi juda past, shu masalada yordam so'rayman dedilar. Marhamat. Assalomu alaykum, muhtaram Baxshirovchi. Bu murojaatni yozib oldik. Ertangi o'zida bor murojaat o'rganib, joyda joy hal qilish chorasini ko'ramiz. Yuqori Tallimaron, Angor tumanida. Angor tumani Yuqori Tallimaron mahallasidan Rahmiddin Eshonov Jarqo'rg'on tuman hokimiga rahmat, bizni ko'chalarimizni ham toshlab berdi deb murojaat yo'llabdilar. Bizning Telegram raqamimiz orqali kelgan savollar bor. Hokim bobo, sizga katta rahmat. Jarqo'rg'on tumani Qushtepa mahallasi bizning Angor tumani Tallimaron mahallasi bilan chegaradosh debdilar. Yuqoridagi akamiz savollari ekan. Assalomu alaykum, hurmatli Surxondaryo viloyat televideniyasi xodimlari. Jarqo'rg'on tumani Paxtazavod mahallasida istiqomat qiluvchi fuqaro Bobomurodova Sevara bo'laman. Bizda ichimlik suvida muammo bo'lgandi. Tuman hokimimiz hamda mas'ul xodimlar tomonidan ichimlik suvi muammosi qisqa vaqtda yechilib berildi. Buning uchun tuman hokimiga hamda mas'ul tashkilotlarga o'z minnatdorchiligimni bildiraman deb minnatdorchiliklarini bildirganlar. Hurmatli ko'rsatuvimiz ishtirokchilari, savollar kelishda davom etyapti. Biz ko'rsatuv avvalida aytdik va aynan tasdiqlangan rejamizda ham ta'kidlab o'tilgan, nafaqat o'sha bugun kambag'allikdan farovonlik sari dasturi, boshqa dasturlar, bundan tashqari bugun eng muhim bo'lgani biz yuqorida aytganimiz o'sha xavfsiz mahallalarda xavfsiz muhitni shakllantirish, umuman xavfsiz muhit yaratish borasidagi ishlarga bugun alohida e'tibor qaratilgan va
bitta qayerdagi tinchlik, xotirjamlik bo'lsa, istayimizmi yo'qmi, o'sha joyda odamlar ertangi kunga ishonadi, harakat qiladi va yangi bir ishlarni amalga oshirishi mumkin bo'ladi. Marhamat Bekzod aka, qisqacha shular haqida qilingan ishlar, yutuq va muammolarimiz haqida to'xtalsangiz. Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchi, hurmatli teletomoshabinlar. Haqiqatan ham mana shu yil 2025-yil yilni boshida muhtaram prezidentimiz tomonidan 2025-yil 3-yanvar kuni mahallalarda xavfsiz muhitni yaratish, huquqbuzarlikni barvaqt oldini olish chora-tadbirlari to'g'risida prezidentimizning birinchi sonli qarori chiqarilgan edi. Ushbu qarorga asosan tumanimizda mahallalar kesimida tumanni o'zini hamda har bir mahallani, tumanda 66 ta mahalla bo'lsa, har biri bo'yicha yo'l xarita qilingan. Shu yo'l xaritaga asosan tuni kun huquqni muhofaza qiluvchi idoralar hamda tashkilotlar bilan birgalikda doimiy ravishda shu jinoyatchilikni barvaqt oldini olish bo'yicha muayyan ishlar amalga oshirilib borilmoqda. Buning natijasida 2024-yil 4 oyi bilan 2025-yil 4 oyni taqqoslaganimizda mahallalarda oldini olish lozim bo'lgan jinoyatlar 22,7% ga kamayishga erishildi. Bundan bu qanday erishildi? Demak, tungi guruh tashkil qilganmiz har bir mahallada. Tungi guruhda shu jinoyat xavfi yuqori bo'lgan hududlarda, ya'ni qorong'i joylar, yoritgichi kam bo'lgan joylar, ma'lumotlar ochiq qolgan joylarda ichki ishlar xodimlari, tungi guruh xodimlari bilan birgalikda shu profilaktik suhbatlar olib borilib, o'sha muqaddam sudlanganlar bilan, probatsiyada turganlar bilan, nazoratda turganlar bilan, o'sha ma'lum toifadagi shaxslar bilan profilaktik ishlar olib borish natijasida, shuningdek o'sha xavfsiz prezidentimizning qaroriga asosan xavfsiz ko'cha hamda xavfsiz yo'lak tamoyili asosida mahallalarimizda odam gavjum joylarda, ko'ngilochar joylarda, jamoat joylarida ko'proq o'sha boya aytgandek jinoyat xavfi yuqori bo'lgan joylarga kameralar o'rnatganmiz. Kuzatuv kameralari, yuzni tanib olish kameralari, avto raqamlarni tanib olish kameralarini tashvish tugmalari, ya'ni SOS deymiz. Keyin o'sha xonadonlarni pultga ulash, shular orqali mana jinoyatni jilovlash davom etmoqda. Bu tadbirlarni doimiy ravishda olib boramiz. Shu tumanimiz hududida xavfsiz muhitni yaratish, mahallalarda xavfsiz muhitni yaratish bo'yicha ishlarni davom ettirmoqdamiz. Rahmat. Bizda yana qisqagina tuman soliq inspeksiyasi xodimlariga ham yuzlansak, bugun o'sha tadbirkorlik subyektlarining faoliyati yuzasidan, ya'ni o'tgan yil bilan bu yilda mos davrini solishtirgancha qanday bir faoliyati to'xtab qolgan tadbirkorlik subyektlariga yordam ko'rsatib, ular faoliyatini davom ettiryaptimi yoki yangi tadbirkorlik subyektlari bugun soliq idoralari tomonidan ularga qanaqa bir yordamlar ko'rsatildi va o'tgan yil bilan bu yilni solishtirganda bugun mana shuncha murojaatlar kelyapti, uni qilish kerak, buni qilish kerak deb, buni hammasi istaymizmi yo'qmi mablag'ga borib taqaladi. Mablag' o'sha albatta tumanni mahalliy byudjetda tejalgan mablag'dan olinadi. Bu mablag' o'sha soliq nimasini ortishi bilan bo'ladigan narsa. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli boshlovchi. Haqiqatan ham soliq tushumlariga bog'liq o'tgan yil mos davriga nisbatan tushgan tushumimiz o'tgan yil mos davriga nisbatan 118,7% ga o'sish bo'ldi. Tadbirkorlar sonimiz o'tgan yilga nisbatan 107,3% ga ko'payish bo'lgan. Tadbirkorlarimiz ham tadbirkorlarga soliqchilar ko'makchi tamoyilish nimasida ish olib boryapmiz. Soliq tushumlarimizni hammasini nazoratga olganmiz. Soliq qonunchilikda belgilangan tartibda amaliy yordamlar beryapmiz hozir. Rahmat. Biza O'zbekiston mahallasidan Bolta Abduxoliqovdan kelibdi. Mening akamning 17 sotiq tomorqasi bor edi. Shu tomorqamizni bir qismiga begona shaxslar uy qurib olgan. Bormagan joyim qolmadi. Yer mendan deyapti. Iltimos, bir o'rganish qilib, yerimni qaytarib olib bersalaring debdi. Albatta, fuqaroning murojaati bo'yicha tuman hokimining yuristi boshchiligida ishchi guruh bor. O'sha yurist, kadastr, arxitektura kerakli tashkilotlardan borib, o'rganib ijobiy hal qilish choralarini ko'radi, endi borib o'rganadi. Agar hal qilish imkoniyati bor masala bo'lsa, hal qilib beramiz.
Rahmat. Assalomu alaykum. Men Jarqo'rg'on tumani Neftchilar mahallasi Ibn Sino ko'chasining 200 metr uzunlikda bo'lgan yo'lni asfalt qilib berishda amaliy yordam so'ragan edim. Murojaatimni o'rganib chiqib, ijobiy hal qilib berishdi. Viloyat hokimimiz, tuman hokimimiz va tashkilot rahbarlariga katta rahmat. Hurmat ila Qarayev, Xo'shboq, Murod Aliyevich deb hozirgina Telegram raqamimizga tashakkurnomalarini jo'natdilar. Elmurod Ro'zimurodovich, keling, ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt yakuniga yetib bormoqda. Qisqagina fikrlaringizni, takliflaringizni aytsangiz, marhamat. Tumanimizda hali ham qilayotgan ishimiz ko'p. Haqiqatan ham amalga oshirilishi kerak bo'lgan ishlarni reja qilganmiz, bosqichma-bosqich amalga oshirib, ana yuqorida aytilganday fuqarolarni e'tirozlarini rahmat ko'rinishiga aylantirish orqali keltiryapmiz. Hozir yana kelib tushgan murojaatlar bor, lekin muammo bor, lekin hali murojaat qilmaganlar bor. Ularni ham o'zimiz bilamiz, qayerda qanaqangi muammo borligini. Yuqorida aytganimdek, tuman hokimligida hozir imkoniyat paydo bo'ldi. Barcha tuman hokimliklarda yangitdan infratuzilmani rivojlantirish jamg'armasi ochilgan. O'sha jamg'armaga MIP tomonidan undirilayotgan tushumlarning bir qismi yo'naltirilyapti. Men shu jamg'armaga ishongan holatda undan tashqari mana soliq tushumlarini hisobiga qo'shimcha manbamizni hisobida shu rejalashtirilgan ishimiz. Hozir kelib tushgan muammolardan tashqari yana ko'plab muammolarimiz bor, o'zimiz bilamiz uni. U masalalarni ham qo'shib, shu yilning yakunigacha tumandagi barcha tuproq yo'llarini toshlaymiz. Toshlanmagan ko'cha qolmaydi, xudo xolasa. Elektrlash bo'yicha ham Elektrosetda o'zini alohida dasturi bor. Undan tashqari 5 ta og'ir mahalla davlat dasturi asosida amalga oshirilyapti. Qolgan qismini o'sha infratuzilmani rivojlantirish jamg'armasidagi mablag'lar hisobidan yil yakunigacha elektr ta'minoti og'ir bo'lgan mahallalarga ham to'liqligicha elektr muammosini yechishda ham o'zimiz oldimizga katta maqsad qilib qo'yganmiz. O'tgan yil suv bilan bog'liq masalalarda juda ko'pini yechdik, 80 kilometr suv tarmog'ini tortdik. Shu sababli ham tuman hokimining qabulida ham, hozirgi qabulda ham suv bilan bog'liq masalalar kamayib qolgan. Aholimiz ozroq masalamiz qolgan. 16 ta mahallada bir 20 kilometr turbamiz. Shu yil birinchi chorak yakuni bo'yicha olib berishimiz kerak edi. Endi yetarli mablag' shakllantirmagan uchun olib bera olmay qoldik. Uni ham mana shu birinchi yarim yillik yoki ikkinchi yarim yillikda suv masalasini ham to'liq hal qilamiz. 3 ta 4 ta mahallada suv quduqini qazishimiz kerak. Juda ko'p aholimiz, mahallalarimiz bizga juda katta ko'mak beryapti. Aholini o'zini ham qarab turgan joyi yo'q. Haqiqatan ham bir qismini aholini o'zi qilib, biz mana shu qismini qilamiz, hokim bobo siz bu qismiga yordam qiling degan fuqarolarimiz ham, mahallamiz ham ko'p. O'sha mahallalarda katta-katta o'zgarish bo'lyapti, aholining roziligi ham bo'lyapti. Mana shu ishlarni davom ettiramiz. Hozirgi tushgan masalalarni hal qilamiz. Shu o'rinda to'g'ri aytdingiz, bizda shu barcha amalga oshirilayotgan ishlarimiz moliyaviy masala bilan bog'liq. Agar iqtisodiyotda bir oltin qoidasi bor, xarajatsiz harakat nolga teng degan. Sizda xarajat qilmasangiz, pulingiz bo'lmayotgan bo'lsa, 24 soat xatti-harakat qilmaysizmi, hech qanaqa natija bo'lmaydi. Bizning natijamiz, aholini ham roziligi, mahallalardagi natija albatta mana shu to'laydigan solig'ini hisobida biz shakllantirilgan mablag' hisobida bo'ladi. Aholimizdan so'rab qolamiz, shu soliq to'lovlari bu konstitutsiyaviy har bir fuqaroning majburiyati hisoblanadi. Haq-huquqlarimiz bor, to'g'ri, hammamizda haq-huquqlarimiz bilan birgalikda oldimizda turgan fuqaroviy majburiyatlarimiz ham bor. Bu soliq tushumlari to'lovlarini to'lash, elektr iste'mol qildikmi to'lov qilishimiz kerak, suv iste'molini to'lovini qilishimiz kerak. Undan tashqari prezidentimiz juda katta oldimizga vazifa qo'yapti. Obod mahalla, obod qishloq, obod xonadon degan. Mana shu mahallalarimizda eshitib turgan fuqarolarimizdan so'raymiz. Barcha odamlar o'zini uyini oldini obod qilsa, hovlisini obod qilsa, albatta mahalla obod bo'ladi. Mana shu masalalarda mahallalardan o'sha eshitib turgan teletomoshabimizni fuqarolarimizdan iltimos qilib qolamiz. Mana shu birgalikda agar harakat qilayotgan bo'lsak, barcha masalalarda ham, muammolarni ham hal qilamiz, mahallalarda ham, xonadonlarni ham obod qilamiz. Rahmat, Elmurod Ro'zimurodovich, to'g'ri ta'kidladingiz. Bugun muammolarimiz to'g'risini tan olib aytishimiz kerak. Barcha sohalarda, barcha jabhalarda yetarlicha, ammo ularni yechishni albatta bir kunda yoki qisqa muddatda yechish imkoniyati yo'q masalalar ham bor. Muhimi va biz bugun solishtiradigan bo'lsak, so'nggi o'sha 7-8 yildagi o'zgarishlar qilingan ishlarni bugun taqqoslashimiz, avvalgilar bilan taqqoslashimiz ancha mushkul va ishonchimiz komil. Ayniqsa Jarqo'rg'on tumani avvalgi ko'rsatuvlarimizda
fuqarolarimiz tomonidan kelib tushgan murojaatlarni qisqa fursatlarda ijobiy yechim topganligiga guvoh bo'lganmiz va mana shu studiyamizda ko'rsatuvlarda namoyish etgandik va bugun ham guvohi bo'ldik. O'sha ko'plab yurtdoshlarimizdan bugun tashakkurnomalar, rahmatnomalar kelganligi uchun bu borada siz boshlig'ingizdagi barcha tuman mas'ullarining ishlariga omadlar tilab qolamiz va ishonchimiz komil bugungi kelgan murojaat mualliflari kelgusi ko'rsatuvlarimizda o'zlarining rahmatlarini yozib jo'natishadi. Qadrli teletomoshabinlar, shuning bilan xalq bilan